Bordlar geçe. Kent bordu geçe ruhsatı bu. Atılı yerlerden çıkarayım diken kalaramız. Dikkat edin. Neden gazları unat? Otmaz yetmezsen variantı bir uğrağım. Variantı geyen bu. Böyle. Variant barter? Damaski barter bu. Damaski barter. 1998 yılda işler çıkarılgen çiko avtomaçinası metuboriyle havalı kılamız. Gazı unatılı yerlerden çıkarayım diken kalaramız. Dikkat edin. Neden gazları unatılı gen ha? Kraskalar kaydı da. Suyagi butuni? Olgan odam tekshirib olaveradi ko'rib. Xo'p bo'ladi. Balonlarimiz ko'rsatib o'tdiman, yangi kalpaklarimiz qo'yilgan. To'rtala balon ham yangi holatda turibdi. Eshik holatlari yaxshi. Pol holati. Barlarimiz bor, chexollar qadalgan, orqa tomonda pardalarimiz o'rnagan. Tomini ko'rsatib o'taman sizlarga. Audio sistema o'rnida 578 000 ko'rsatkichimiz. Orqa tomonda nimamiz bor, gazimiz. Shunka bo'lgan ekan. Pastki holatimi? Orqasini otsa bo'ladimi? Xo'p, 1998 yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasini ko'rsatib o'tmoqdaman sizlarga. Holatlari. Yazlar neçtalik bu? 35'talik. 35'talik. Pol holati yaxshi. Güzel holatda turibdi. Qancha aytyapmiz aka? 23 million. Kelishtirib beriladi. Balonlarimiz yon qatordagi yaxshi holatda. Elektrlarimiz 3 poroshinli. Gazlarimiz o'rnagan. 1998 yılki bir kamiz bilan ko'rinib turibdilar. Aka, motor xadovoylarda ish yo'qmi? Yo'q, amortizatorga salmoq. Hamma yo'q joyida. Dehqonchilik bu? Tirikchilik. Tirikchilikdas. 2000 23 million kam bor aytilyapti. Qancha baho bo'ldi bermayapmiz? 18 deb bermadi. Naqd bo'ldi 18. O'tsa kelishamiz. Ikkini pastida bitadi. Xolasa, ko'ramiz. Xo'p bo'ladi. Variant barter yo'llari faqat naqd. Dokument o'rnida. Telefon raqam? Telefon. 97-lik kodi bilan. 493-493-96-96. 296. Aloqaga chiqinglar, kelinglar. Telefon raqamlar ekranda. Narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 1998 yilda ishlab chiqarilgan, gazlari o'rnagan Tico avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilamiz. Navbatdagi Matiz avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. 2006 yilda ishlab chiqarilgan MX variantlaridan ko'rsatib o'taman. Kraskalar qanaqa? Kraska pitno. Pitno, ha? Strashni joyi yo'q. Yo'q, oldi o'rta pechat. Ish holatimiz gazlari o'rnagan. Pol holati yaxshi. Audio sistema o'rnida 363 000 ko'rsatkichimiz. Hop. Mana. Shijinalarga chexollar qadalgan, orqa tomonda pardalarimiz bor. Tom holati yaxshi. Hop. Gidravlika, biz kondisioner gazlarımız o'rnagan. Motorlar, Delcor akkumulyatorlarımız bilan. Qancha aytilyapti buni? 3600. Kelishtirib beriladi. Xudo xolasa aloqaga chiqsanglar, akalar, kelishib olasizlar. Qancha baho bo'ldi bermadik? 3000 qilyapti. Naqd 3000 bo'ldi. Lekin yaxshi bo'pti. Oz-moz bilan bitadi. Azizcha qo'ysa beramiz-da. Variant barter yo'llari? Yo'q, naqd pulga. Faqat naqdiga. Dokument o'rnida. Hammasi bor. Telefon raqam? 88-lik. 88-lik kodi bilan. 258. 258. 8002. 8002 ga aloqaga chiqinglar. Birinchi ko'rsatayotgan mana Matiz avtomashinamizni ko'rsatib o'tyapman. Hal Matizlarimiz kamroq chiqqan, xudo xolosa hammasini olib ko'rsatishga harakat qilaman. Aloqaga chiqib, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Orqa tomonda shu gazlarimiz o'rnagan. Yurishtirishlarda muammo yo'q, suyagi butun. Petnolari bor deyishyaptilar. 2017 yil. Bordi bor. Bordlargacha. Tent bordgacha ruxsat. Tent bordgacha ruxsati bor. Xo'p, 2017 atrofdan ko'rsatib o'taman. Gazlarimiz qo'yilgan ekan. Balon holatimiz yangi, yaxshi holatda. 130 gacha tent bordga ruxsat bor. 130 gacha? Ha,
Xo'p, ichki holatlari juda chiroyli. Dokumentida muammosi yo'q deyshtilar. Xo'p, mana gazini ko'rsatib o'tasiz sizlarga. Gazlarimiz o'rnagan. Qiziq akalarimiz aloqaga chiqurasizlar. Telefon raqamlarini olamiz, xudo xolasa. Hozir 1 minut. Ichki holati bilan akkumulyatorlarimiz. Dehqonniki deb qo'ying. Dehqonchilik. Dehqon. Xo'p, akamizdan dehqonchilik ekan. Liniyonumlar. Ko'riklar o'rnida audio sistema 159000 yurganimiz chixollari qadalgan. Qancha aytamiz buni? Menga pul zarurlar. O'shanchi yo'lida qilib sotaman. Kecha narsa gaplashib qo'yilgan. Aha. 6.5 deyman. 6.5 kelishtirib beriladi. Xo'p, yasalganlardan emas, zavodskoylardan ko'rsatyapman. 6.5 kam bor aytilyapti. Tent board hamma yog'iga ruxsati bor. Dokumentda muammo yo'q deyshtilar. Akamizda dehqonchilik. Must, korobka, hamma yo'q. Ovoz yo'q. Joyda? Joyda. 6.5 ming. Bozor qancha qildi bermadik? Men kecha sotaman deb qaror qilib bunga kelyapman. Ha, bu birinchi bozor. O'zi ikkita mashinam bor. Endi bugun sotishga aytyapman bitta holat. Variant barterga yo'q ekan. Yo'q, o'zi oldi. Faqat naqdiga. Barini kelishtirib berganman. Telefon raqamini berib yuborasiz. 93lik kodi bilan. 272 1772 aloqaga chiqinglar akalar. Qiziq akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Yurish turishda muammo yo'q, dokument o'rnida, gazlari o'rnida. Ruxsat olish uchun ancha pul ketadi. Albatta. O'z botlari ham bor. Keyin mashinamizni aloqaga chiqarasizlar akalar. 2010-yil navbatdagi Matiz avtomashinamiz. Prostoy variantlaridan, bez konditsioner, bez gidravlika, oldi ochiq ekan, ko'rsatib o'taman, 3 poroshli. Xo'p, akkumulyatorlarimiz yangi. Motorlarda ish yo'q, ha? Hali ham yo'q, yaxshi. Xo'p, balonlarimiz yangi. Kraskasi qaytida bor. Orqa kriloda bor. Xo'p, orqa kriloda bor deyshtilar. Prostoy variantlardan chekish mumkin emas degan bir nimalarda qo'yib qo'yishdi. Xo'p, kolonkalarimiz joyida, hamma yo'q yaxshi. Pol holatini ko'rsatib o'taman. Mashina benzin. Mashina benzinda. Audio sistema joyida 186 ming yo'l yurganmiz, pultlarimiz bor. Xo'p. Mana chuqurlari qadalgan. Tom holatini ko'rsatib o'taman. Orqa ko'rinishlari Matiz avtomashinamizni oddiy shu prostoy variantdagilardan ko'rsatib o'tyapman. Aka, qancha aytamiz buni? 4 aytib. 4000. Kelishtirib beriladi. 4000 kami bor albatta. Xo'p, bozor qancha qildi bermayapmiz? Birinchi bozori. Xudo xolisa aloqaga chiqsa kelishamiz. Variant barter yo'llari? Dokumenti bitadi. Dehqonchilikmi? Tirikchilikdas. Telefon raqam? 94lik kodi bilan. 153 89 ga aloqaga chiqinglar. Qiziq akalarimiz aloqaga chiqib, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Navbatdagi Matiz avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilyapmiz. Xo'p, navbatdagilarni ko'ringlar. Gazlari o'rnatilgan. Xo'p, chaqaloqlaridan yangi. Holatini ko'rsatib o'taman. 6000 yo'l yurganmiz. Ish holati aytarli, buni bir rasxod tomoni ham yo'q. Yap yangi mashina. Hali mana linonumlardan qoplanmagan. Ko'riklar o'rnida. Yangi avtomobilimiz. Audio sistema 6000 ko'rsatkichimiz. Gazlarni qo'yishga ham ulgurimiz, balonlar yangi, akkumulyator hamma yog'i yangi. Endi buni muz korobkasini so'ramasa ham bo'laveradi. Hamma yog'i joy-joyida. Qancha aytamiz buni? Buni 8300 deyapmiz. Kami bor. Kami kelishamiz. Bozor so'radimi? Yo, endi keldik bozorga. Birinchi bozori. Birinchi bozor. Bo'ldi. Variant barter? Damasga barter bor. Damasga barter bor. Aloqaga chiqarar ekan sizlar akalar. Telefon raqam?
99'lik kodu. 190. 190. 80-66. 80-66 ki alakaya çıkayla dokumenti oranı da. Hemen dokumenti oranı da. Mamosu yok. Hop böyle. Alakaya çıkıp nakh navasını gelişip harit kılışız mümkün. Gazlarımız oranı gen. 6000 gine yol yürgenimiz xolos. Navbatdagi Labo avtomashinasini e'tiboringizga havola qilyapman. 2006-yil navbatdagi Matiz MX varianti. MX variantdagilardan ko'rsatib o'tyapman. Balonlari yaxshi, kaltaklari qadab qo'yishgan. Kraskalari qaytida bor aka. Kraska chaqachuqa bo'lgan bo'ladi. Strashni joyi yo'q. Chaqachuqalari bor. Suyagi butun deyshaptilar. Bu yoqdan quyosh chiqyapti mana. Ramon yozuvlari bilan qo'yib qo'yibdi Matiz Ramon. Xo'p, sizlarga ko'rsatib o'taman. Xolisi chiroyli qiladi. Pardalari bor orqa tomonda, ularni ham ko'rsatib o'taman. Oyna ko'tarib tushirguchlarimiz elektronika, gazlarimiz o'rnagan, pol holati yaxshi, ko'riklar tashlangan, barimiz bor. Xo'p, mana sizlarga pardalarimiz bor, chexollari qadalgan, AC tizimimiz ishlab turibdi, 267 000 ko'rsatkichimiz. Xo'p, oldini ochib bering chaqa. Ocha olmadim shuncha. Qattiqroq tortish kerak endi bilmayman. Ha. Qo'l gidravlika, konditsionerimiz yo'q, chuqur shudgi. Xo'p, Atlant akkumulyatorlarimiz turibdilar. Aka, motor xadavoylarda ish yo'q-a? Yok, motor hadavoylar yaxshi. Hamma yog'i joyida. Qancha aytyapmiz? 3600. 3600 kami bor aytilyapti. Bu yoqdan mashina kelsa, sal beroqda turavering. Qanchaga bermadi aka? 33ga bermadi. 33ga. Lekin yaxshi bo'pti aka. Oz-moz bilan bitib qoladi. Variant barter yo'qlar? Naqdga bor. Faqat naqd, dokumenti bitadi. Dokument qanday dokument? Dehqonchilikmi o'zingiz? Tirikchilik. Tirikchilikdasiz. Telefon raqam? 95lik. 95lik kodi bilan. 025 93 15 93 15 ga aloqaga chiqinglar akalar. Qiziqqan akalarimiz aloqaga chiqib, narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX variantdagilardan ko'rsatib o'tyapman. Aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagi Labo avtomashinamiz yangilardan, chaqaloqlaridan. Kraskalarini ham so'ramaymiz, yurishini ham so'ramaymiz. Yangi mashina, sizlarga tanishtirib o'taman. Xo'p, ish holat ideal, ko'riklar tashlangan, audio tizimimiz o'rnida. 200 km yo'l yurganmiz, xolos. Zavodchiko holatda turibdilar. Gaz ham o'rnamagandir hali. Gazlari ham o'rnamagan. Balonlarimiz yangi, akkumulyatorlarimiz o'rnida, Atlant akkumulyatorlarimiz bilan. Xo'p, gazlari o'rnamagan. Mana zapaskalarimiz, benzin bakimizgacha. Aka, qancha aytamiz buni? 8200. 8200. Kelishtirib beriladi. 8200 baho aytilyapti, albatta kami bor. Aytilgan bahoda sotilmaydi. Aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bozor qildi, so'radi, bermadi. Endi keldi endi. Birinchi bozormi? Ha, birinchi bozor. Variant barter yo'li bormi? Yo, naqd pul kerak. Uzoq 2 oygacha. 1-2 oy bo'lsa kelishamiz. 1-2 oy bo'lsa kelishamiz. Tirikchilikda? Yo, o'zimizning nomimizda, o'zimning nomimda. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Dokument o'rnida? Ha, o'zimning nomimdan boshlanib salondan chiqqan. Telefon raqam? Nomra beraman. 94lik. 94lik kodi bilan. 509. 509. 8200. 8200 ga aloqaga chiqinglar akalar. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, yangilaridan, chaqaloqlaridan ko'rsatib o'tyapmiz. 2 kilometrgina yo'l yurganmiz xolos. Umuman yurmaydigan hisob. Aloqaga chiqib narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Yangi mashina yurishtirishini so'ramas. Daji gazlari ham o'rnamagan. Kraska hamma o'zi radnoy. Labo avtomashinamiz 2021-yilda ishlab chiqarilgan, holatlarini ko'rsatib o'taman. Kraskalari qaytadi. Toza. Toza mashina. 21. Xo'p, gazlargacha o'rnatilgan. 8000 yo'l yurganmiz. Pultlari o'rnagan, pultlari ham o'rnagan ekan. Xo'p, audio tizimi o'rnida, pol holati ideal holatda.
Mana sidinalarimiz, barlarimizgacha bor. Kraska toza. Eshik mushni. Xo'p, balonlarimiz yangi. Daje manitga seyflar ham qilib qo'yishibdi. Qoyin. Gazgacha o'rnagan. Ko'ringlar. Navbatdagi 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Va bu avtomashinamiz. Qancha aytamiz buni? Qancha aytamiz? 9. 9000 kelishtirib beriladi. Moz korobka deyish yo'q-a? Yo'q. Hamma yog'i joyida. Hammasi joyida. Xo'p bo'ladi. Bozor qildim, so'radim bozor. Yo'q, endi keldim. Birinchisi. Dokumenti bitadi. Ha, dokumenti hammasini. O'zidan dehqonchilikmi? Ha. Telefon raqam? 95-lik. 95-lik kodi bilan. 044. 044. 2544. 2544 ga aloqaga chiqinglar. Variant barter yo'llari? Yo'q. Faqat naqdiga. Xo'p bo'ladi. Dokumenti o'rinda bitadi deyshatdilar. Mashina toza. Yo'q bu yoqda qirilgan, sirilgan joyi ham yo'q. Aloqaga chiqib naqd navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Gazlarining ichki holati ideal holatda. 8000 gina yo'l yurganmiz, pultlarga o'rnatilgan. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Damaz 2 avtomashinamizni tayyorlangan, Labo'ga tayyorlangan variantlardan ko'rsatib o'tamiz. Yozilgan dokumentlarida. Dokumenti mushni. Xo'p bo'ladi. Gazlari temir, benzinga ham yuradi. Gazlari temir, benzinga ham yuradi deyshatdilar. Balonlarimiz yangi holatda. Delcor akkumulyatorlarimiz bilan 4 ta balon yangi. Tiniq, ha? Ha, ramala usulini qilingan, 1 tonnaga moslashtirilgan. 1 tonnaga moslashtirilgan. Xullas, olinsa gazni kuyib minitsa bo'ldi. Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Bol holati. Eshiklarimizni ko'rsatib o'taman. Mana sidinalarimiz tomini ko'ringlar, bir xilda qilib qo'yilgan. Audio sistema 425000 ko'rsatkichimiz. Tentlargacha ruxsati bor. Hamma yog'i joy-joyida. Ana sizlarga ko'rsatib qo'yay, ichki holatini. Bir tonnagacha. Yo bo'ldi, ko'rsatib bo'ldi ichini. Gazlarni, bir tomonlarini ham olib ko'rsatavering. Xo'p bo'ladi. Bir gazlar. Pastki holatlari. Qancha aytamiz buni? Aka 6000. 6000 kelishtirib beriladi. Kelishtirib beramiz. Ozmoz yetmasa ham variant qilib beraveramiz. Variantiga ham bor. Xo'p bo'ladi. 6000 kami bor, kelishtirib beramiz. Bozor so'radimi? Bermaganimiz 5000ga beraman. 5000. 5000ga beraman. Ozmoz bilan bitadi? Oz 5 dan tepaga o'tsa sotamiz. 5 dan tepaga o'tsa sotamiz deyshatdilar. Boshda qancha bilan bitadi aka? Necha oyga yo'l qo'yib beramiz? 3 oygacha yo'l qo'yib beraman. Boshida qancha berishlar kerak? Boshiga 3000, 3500 berish kerak. 3000, 3500 bilan bitadi. Xo'p bo'ladi. Dokumenti o'rnida. Telefon raqam 99. 99lik kodi bilan. 515. 515 9056. 9056 ga aloqaga chiqinglar akalar. Qiziq akalarimiz aloqaga chiqib, narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Motorlari hamma yog'i joy-joyida. 4 ta balon yangi, gazlari o'rnagan. Tentlarigacha hamma yog'i ruxsati bor deyshatdilar. Navbatdagi Labo avtomashinamiz, aniqrog'i 2006-yildan ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinamizni yasatilgan variantlardan ko'rsatib o'tgan. Qaylar, navbatdagi 19ga 20 deyshatdilar. Damas 2 avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Kraskalari bilan, yurishtirishlari bilan tanishtirib o'tamiz. O, balonlarimiz yangi, kalpaklarimiz o'rnida. Balon holatini ko'rsatib o'taman sizlarga. Gazlarimiz o'rnagan. Kraskasi qaytdi? Toza. Toza. Kraskasi umuman yo'q. Xo'p. Pakova holatlari. Damas yozuvlarimiz bilan mashina toza. Eshik holatini ko'rsatib o'taman sizlarga. Xo'p, linonim qoplangan, ko'riklar tashlangan, chuqurlarimiz yangi. Chuqurlarni qadab qo'yishgan ekan. Audio sistema o'rnida 29000 ko'rsatkichimiz. 29000 yo'l yurgan ekanmiz. Xo'p. Damkrat ključlarimiz o'z o'rnida. Birkalarimiz bilan ko'rsatib o'taman sizlarga. 19 ga 20 deyishdilar. Xo'p, 20, 2020 ko'rsatib turibdi. Ko'ringlar, joy-joyida. Assalomu alaykum. Yurishlari mushni. Farzandlarini chuqurlarini ko'rsatib. Bu boshqa sotib olaman. Nimaga? Ha, aytdim.
Pollarımız şimdi. Yangi maşina. Gazlar o'rnagan. Uni qo'limda 38 ta bor edi. Uni sinib chiqib qoldim. Deb oldim, avtomobilni qas ketardi hozir. O'shanga buni sotsam ular yop qo'yamiz. Qancha aytamiz buni? 7800. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beraman. Bozor so'radim. Ko'rsatmaysizlar? Ha, bozor so'rayapti, naqd qilyapti. Qanchaga bermadik? Sanagan hisob endi. Xo'p bo'ladi. Aloqaga chiqsa kelishamiz. Variant barter yo'llari? Yo'q. Sastayanasi zo'r mashina ekan. Sastayanasi zo'r. Metan, gaz, polik, chixol hamma yo'q. Hamma yo'q, joy-joyida ekan. Mashina beharajat mashina. Xo'p bo'ladi. Dokument o'rinda bitsa kerak. Ha, hujjatlar. Telefon raqam? Yo'q, rasmiy. 94. 94 lik kodi bilan. 501-2920. 501-2920 ga aloqaga chiqinglar. Narxnavosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 4 ta avvalo yangi kalpaklari o'z o'rnida, kraska yo'q, mashina toza. Yurganimiz ham o'xana. Mashinalar, arabalar o'tib ketdi sharaqlab. Xo'p, chiqollar mashina qadalgan. 29 minggina yo'l yurganmiz. Audio sistema o'z o'rnida. Ko'rik, polik hamma yon chuqurlarigacha mashina holida turibdi. Mana oldi ko'rinishlar, Ravon brendlarigacha qo'yilgan. Xo'p, aloqaga chiqinglar, narxnavosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Navbatdagi 19 ga 20 deyishdilar. Navbatdagi Damas 2 avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Navbatdagi 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Kraskalari qaytada bor? Mana shu yerda chi bor. Xo'p. Orta kirli kapotda, kanizdan pastda. Unaqa strashn joyi yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Hamma joyi yaxshi. Xo'p. Balon holatimiz yaxshi. Ko'rsatib o'taman. Motor korobkalar zo'r. Muammosi yo'q yurishtirishida, texnik tomondan. Gazni kuyib minsa bo'ldi deyshaptilar. Texnik tomondan umuman muammo yo'q. Hamma yog'i joy-joyida. Xo'p. Ozgina e'tibor berilsa bo'ldi. Ish holatimiz, chuqurlarimiz. Xo'p, pardalarimiz bor. Tom holati. Aka assalomu alaykum. Xo'p, audio sistema 116 ming. 116 ming ko'rsatkichimiz. 116 ming o'zinikimi? Yo'q, yo'q. 200 300 ga yaqin borib qolgan. 300 ga yaqin borib qolgan. Ana shu aylanmayotgandi. Almashtirsa, bu almashtirgandan yangisini qo'ygan yaxshi dedi, shu yangi qo'ydi. Eshigi yaxshi. Eshiklar yaxshi. Qancha aytilyapti buni? 4,5 ming chiqamaytirib beraman. 4,5 ming kelishtirib beriladi. Bozor so'radimi? Qanchaga bermadik? 4000 ga qadar. 4000 bo'ldi. Ozmoz bilan bitadi-a? Ha. Variant barter yo'llari? Biron oy bo'lsa chip-chisa ajdanimiz bo'lsa naqd ketadi. Xo'p bo'ladi. Ozmozga yo'l qo'yib beramiz deyshaptilar. Aloqaga chiqib o'rarkansizlar, dokument o'rinda bo'lsa kerak. Hammasi joyida. Dehqonchilik o'zingizdan. Telefon raqam? 97-lik. 051-29-69 ga aloqaga chiqinglar. 69. 69 ga aloqaga chiqinglar. Narxnavosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinasini e'tiboringizga havola qilyapmiz. Navbatdagi Damas avtomashinamiz 20 ga 21 deyishyaptilar. Damas 2 avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Xo'p, balonlarimiz yangi. Aka kraskalari qaytada bu? Top-toza kraska yo'q. Toza mashina. 36 ming yurgan. Yurganimiz ham 36 ming, ko'p emas. Xo'p, kraska toza. Ofshipkalarini ko'ringlar, chiroyli holatda turibdi. Xo'p, pol holati ideal. Audio sistema o'rnida 36 ming ko'rsatkichimiz. Xo'p, chixollarni mashina qilib qada qo'yishibdi. Tom, voyda, tomni ko'ringlar, e'tibor berishdi tomga lekin. Zo'r. Ofshipkalarini qilib qo'yishgan. Ko'rib turganingizdek. Orqa tomon tonirovka ekan-a? Balon tushmaydimi otsak? Yo'q. Toza. Pol holatini ko'rsatdim, yangi mashina. Gazgacha
o'rnagan. Qancha aytamiz buni? 8 mingdan ozgina yo'l qo'yib beramiz. 8 ming kami bor. Kolonkalar. Kolonkalarimizgacha o'rnagan. Bozor so'radimi? Endi ketib turibmiz. Birinchi bozori. Variant barter? Barter bor. Barteriga bor. Aloqaga chiqishaverar ekan sizlar kelar. Xo'p. Dokumenti o'rnida bo'lsa kerak, dehqonchilik aka. Xo'p. Dokumentlarda umuman muammo yo'q. Mo'z korobkani so'ramasak ham bo'laveradi. Hamma yo'q. Moshina, yangi moshina kraskalari radnoy. Yo'q-yo'qda nito joyida yo'q. Aloqaga chiqib, narx-navosini kelishib, olgan odam ko'rib tekshirib olaveradi deyshaptilar. Telefon raqam berib yuborasiz. 93 lik. 497 45 44 45 44 ga aloqaga chiqinglar telefon raqamli ekranda. Narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin.